SM6 avtomobilimiz 2016 yil, 184 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i benzin, 2 объем li. Ballonlari yaxshi holatda turibdi. Narxi 4 million won. SM6 lar, bilasizlar, Samsung mashinalaricha arzon yuradi. Bunisi 4 million won ekan. 184 ming kilometr yurgan. Lekin bu mashinalar, ko'pchilik bilsa kerak, qulayliklari ko'p bo'ladi. Salon holati ham keng holatda. Eshigida бесключевой доступ, sensorli. Mashinamizni hop, электронный сиденье, bu yeri sal yirtilib qolibdi. Чехол kiydirib yuborsa ham bo'laveradi. Автоход lari bor. Bilasizlar, mashinani qulayliklari ko'p. Signal isitadi. Monitor, sensorli monitor, start stoplari bor, black box HPS bor. Xullas, ideal holatdagi Samsung. Kimga kerak bo'lsa, kelib test drive qilib ko'rasizlar.